Assalomu alaykum. Ko'ngil obodligi ko'rsatuvimizni ko'rib turganingizdek, oppoq qorlar ostida Qamchiq dovonidan boshladik. Albatta, xalqimizda qish qishligini qilsin degan naql bor, lekin qish sovug'ining va mana bunday qorlar yog'ishining o'ziga yarasha shavqi, gashti bilan birgalikda o'ziga xos qiyinchiliklari ham mavjud. Bu borada bizga hamisha yaqindan ko'mak berishga shay turgan qutqaruvchilarimiz ham bor. Bugungi ko'rsatuvimizda ulardan biri orqali ana shu soha vakillarining faoliyatlari to'g'risida hikoya qilamiz. Assalomu alaykum Saodat aka. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? O'zingizcha charchamayapsizmi? Voy, juda ham sovuq ekan u. Bizda hamisha shunday havolarimiz. Ayniqsa bu kuz faslini o'rtalaridan boshlab bizga hamma joyda qor yo'q, ammo bizga qor yog'a boshlaydi. Bu yaxshimi yoki o'ziga yarasha salbiy tomonlari ham bormi? Albatta, insonlarning kayfiyati uchun yaxshi bu. Odam bo'yi tengi qorlar yog'ib, kayfiyatga kayfiyat qo'shmoqda. Demak, biz qishni sog'indik, qor ko'rmadik deyuvchilar shu yerga kelish kerak. Albatta, har yili shunday. Bu davom etadi. Xuddi shunday, har yili qori bilan o'zini insonlarga kayfiyat ulashib turuvchi bu davonimizda avtotransport vositalarini serqatnovligi, o'sha magistral yo'limizni faoliyati hech qachon to'xtamaydi. Toshkent bilan vodiy yo'nalishini bog'lab turuvchi bu yo'lda har doim harakat avjida. Lekin bu vaqtda bizga, ya'ni qutqaruvchilarga biroz qiyinchilik tug'dirishi mumkin, ammo qutqaruvchilarimiz doimo shay va jangovar holatda. Ayol kishini qutqaruvchi bo'lishi qanday qiyin, qanday yaxshi tomonlari bor? O'ziga yarasha qiyinchiligi bor dedi, ammo men qiynalmayman. Nimaga? Chunki menga mana shu insonlarni qutqarayotgandagi mas'uliyat yoki ularda eshitiladigan rahmatlar bor. O'shalar kuch berib, yanada shijoat bag'ishlaydi bu kasbda. Yigitlar bilan ishlash qiyin emasmi? Aslo, aslo. Aka singildek bo'lib ishlaymiz. Ulardan bilmaganlarimni o'rganaman. Ular doimo meni himoya qilishib, shu kasbida qo'llab-quvvatlashib, bir jamoa bo'lib ishlaymiz. Demak, gapingizdan tushundimki, siz kasbingizni yaxshi ko'rasiz. Xuddi shunday. Demak, odam kasbini yaxshi ko'rsa charchamaydi, buni bilaman. Xuddi shunday, kasbini fidoyisi bo'lish kerak deb bilaman har bir insonning. Havolachi sizga qanday ta'sir qiladi? O'zimga yoqadi, tabiatning har bir hodisasi, har bir havosi o'zini gashti bor. Endi baribir ko'pchilikni qiziqtiradigan bir narsa bor-da, sizlar qutqaruvchisizlar. Qaysi faslda sizlarga ish ko'payadi? Asosan bahor mavsumida, hamda qish faslida mas'uliyat juda ham ko'p yuklanadi. Chunki bahor faslida bilasiz, yog'ingarchiliklar ko'p bo'lib, sel suv toshqini, ko'chkilar, hodisalar yuz beradi. Shunday qilib Toshkent-Farg'ona magistral yo'li bo'ylab yurib borib, naq markazida to'xtadik. Atrof tog', tog'lar usti oppoq qor bilan qoplangani uchun havo toza, yengil nafas olasiz. Har joy, har joyda uyum-uyum qorlar to'plami ko'zga tashlanib, bu yerda qish osongina o'tib ketmasligi to'g'risida tasavvur uyg'otadi. Mahallalar va uy-joylar ko'rinmaydi. Agar bunday joyda xudo ko'rsatmasin, kutilmagan biror korxol uchrab qolgudek bo'lsa, aynan mana shu qutqaruvchilar jamoasi yo'lga otiladi. Ko'cha yuzida shinamgina zamonaviy rezina uychalar qurilgan bo'lib, ichi keng, dam olish uchun mo'ljallangan. Lozim bo'lsa, yo'lovchilar uchun issiq choy, joy va yegulik berib xizmat ko'rsatish choralari hozirlab qo'yilgani odamga xotirjamlik ulashadi. Buni qarangki, ish bilan band bo'lib, bor vaziyatni tasvirga muhrlab olish payida harakatda edik. To'satdan bir zumda qutqaruvchilar tarqalishib, mashinalarga o'tirib yo'lga chiqib ketishdi. Bu shunchalik tez sodir bo'ldiki, ko'z ochib yumguncha ham o'tmadi chamamda. Demak, harbiylarga xos tezkorlik, chaqqonlik har qadamda qo'l keladi. Qamchiq maxsus qidiruv yong'in qutqaruv boshqarmasining asosiy faoliyati maqsadi dovon hududidan harakatlanayotgan transport va aholini 25-30 ming transport o'tiladi bir kunda. Bu 25 ming 30 ming aholi degani. O'shalarni uyiga sog'-salomat yetib olishlari, dovon hududidan xavfsiz o'tishlari bu bizni burchimiz, vazifamiz ularda ta'minlab berish. Shu maqsadda dovon hududimizda 15 ta mexanizatsiyalashgan nazorat kuzatuv postlarimiz yaratilgan. U yerda qutqaruvchilarimiz kunu-tun xizmat olib borishadi. Bundan tashqari 6 ta navbatchilik maskanimiz bor. Navbatchilik maskanimizda mana ko'rib turganingizdek, bu ham bir 5 qo'l navbatchilik maskani deyiladi. Bu yerda ham qutqaruvchilarimiz kunu-tun navbatchilik olib borishib, maxsus texnikalar bor bu yerda. Fuqarolarimizdan kelib tushgan murojaatlar, qo'ng'iroqlar, xabarlar kelganida biz qutqaruvchilarimiz chiqib borishadi va o'sha sodir bo'lgan hodisani zudlik bilan bartaraf etishlarini amalga oshirishadi. Ba'zan xotin-qizlar haqida gap ketganda, bahor chechaklari kabi nozik,
ko'klam gullari kabi nafosatli deya ta'riflar berishga harakat qilamiz. To'g'ri. Bugungi suhbatdoshimizga ham shu tasvirlar mos kelaru, baribir. Shu gina bilan chegaralansak, chala bo'lib qolar. Chunki u chaqqon, abjir, kuchli va martlik fazilatlarini ham o'ziga joy etishga erishgan yoshlardan. Yo'lda kelayotganimizda oldimizda ikkita avtotransport vositasi qarama-qarshi kelib, halokat sodir bo'ldi. Ko'zimiz oldida bo'ldi-da bu voqea. Shu paytda biz sarosimaga tushmasdan o'sha joyda o'zida birinchi yordam ko'rsatdik va qo'ng'iroq qilib, otryaddan maxsus texnikalarni jalb qildik. Mingbayeva Mohchahra Abduvahob qizi haqida gapiradigan bo'lsak, bu qizimiz juda ham iqtidorli, o'z ishiga mas'uliyatli, boshqarma boshlig'i tomonidan qo'yiladigan barcha talablarni sidqidildan fidoi ishlab, mas'uliyat bilan har bir ishiga yondashadi. Tadbirlar Mingbayeva Mohchahrasiz o'tilmaydi. U juda ham kirishuvchan. Muomlasi juda ham yaxshi. Biz Mohchahraga juda ham havas bilan qaraymiz. Qutqaruvchilar bilan ishlaydigan ayollar juda ham kam. Shu kasbga qiziqqanligim uchun o'zimga niyat qilganman, shu kasbni egallayman deb. Uyimiz atrofida ko'pincha jonivorlar bilan bog'liq hodisalar bo'lgan. Mushukcha daraxtda qop ketib, tusha olmay qolgan holatlari bo'lgan. Yoki bo'lmasam uyimizda eshik yopilib qolib, uyda ichiga kira olmaydigan holat bo'lib qolgan. Ikki qavatli uyda turamiz. Uyda ichiga kirish uchun bitta oynadan ikkinchi oynaga tashqari taraf bilan o'tish kerak bo'lib qolgan. O'sha paytda chiqib, keyin u xonaga bir amallab o'tib, ichkaridan ochganman. Yo'llarda, ko'chalarda o'sha ko'raman, quduqlarga yoki bir yo'l chetida chuqurliklarga bironda jonzot tushib qolgan bo'lsa ham, hech kim e'tibor bermay o'tib ketadigan holat bo'lishi mumkin-da. Shu joyda men yo'q, to'xtanglar. Chiqarib olishimiz kerak. Yo'q, usting kirib oladi, chang bo'ladi, kiyimlar tushmaydi degan holat bo'lib qoladi. Yo'q deyman. Qiynalyapti bu. Olib chiqib qo'yaylik, sabab bo'ladi. Olib chiqib qo'yaylik deb o'sha joylarda to'xtab, chiqarib olgan holatlarim ham bo'lgan. O'sha narsalar menga turtki bo'ldi deb o'ylayman. Hayotda kasb-ukorlar ko'p. O'qituvchi, tikuvchi, uchuvchi, haydovchi, qutqaruvchi. Bu sanoqni uzoq davom ettirish mumkin. Muhimi bu kasblarning birortasini yaxshi yoki yomon deya ajratish noto'g'ri bo'lardi. Sababi har bir kasbning o'z gashti, shavqi, shu bilan birga mashaqqati va mas'uliyati bor. Faqat o'z mutaxassisligini juda yaxshi ko'radigan odam har qanday holatda charchoq nimaligini sezmasdan mazza qilib ishlaydi. Aksincha, ichida yangiliklar yaratish ishtiyoqi paydo bo'ladi. Bundan hammadan ko'p o'zida mamnuniyat tuyadi. Qutqaruvchilik esa o'ziga xos bo'lgan holatlari bilan ajralib turadi. Har kim ham bu mas'uliyatni yelkasiga olib eplab keta olmaydi. Mas'uliyat, mashaqqat va mamnuniyat hamisha yonma-yon yuradi. Shunday holatlar bo'ladi, mashinani eshigini ochish qiyin bo'lib ketadi ba'zi paytlarda. Shunaqangi shamol bo'ron bo'ladiki, aholi ichidan chiqa olmaydi mashinani. Shu paytda qutqaruvchilarimiz jangovar kiyimlarda dovonda xizmat qilishlarini qoyil qolganman. Chunki hammaga emasda bunday sovuqlarda ishlash. Mingboyeva Mohchahra qizimiz shu favqulodda vaziyatlar sodir bo'lganda, qishning qirovli, qorli kunlarida harbiy xizmatchi yigitlarimiz qatori yelkama-yelka bo'lib, nima ish qilsa shu ishlar bilan mashg'ul bo'lib, jonbozlik harakatlarini ko'rsatadi. 2022 yili juda ko'p tanlovlarda sovrinli yuqori o'rinlarda egalladi. Yuqori jarayonlarida ham mana yigitlarimiz qatorida yelkama-yelka bo'lib shu yigitlarimiz qanday ish bajargan bo'lsa, bu qizimiz ham jabrlanganlarga birinchi tibbiy yordam, ularni evakuatsiya qilish, ko'chirish jarayonlarida faol ishtirok etadi. Bizda yoz oylarida 2 martta tog' tayyorgarligi bo'yicha o'quv mashqimiz bor. Juda ham qiziq bo'ladi. Beshqo'ldan Choday qishlog'iga o'tadigan 19.2 kilometrlik bizda katta temir yo'l tunnelimiz bor. O'sha tunnelni yonidan aholi yurmaydigan, o'tmaydigan yo'llarimiz bor. Ana shu tog'li hudud, qiyalik, jarlik, suv, yoqalab har xil yo'llar bor. U yerga hech qanday texnika ham, jonzot ham, tirik zot hech kim o'tmaydi. 25 kilometr hisoblanib, o'sha yo'ldan qutqaruvchilarimiz maxsus kiyim boshda, rukzaklarda, o'sha o'zlarini qurol aslahalari bilan kiyinib jangovar piyoda o'tishadi. Qutqaruvchining chidamliligini sinash. Bundan tashqari, yilning oxirida, dekabr oyining o'rtalarida biz umumiy qilib sodir bo'lishi mumkin bo'lgan hodisalarning oldini olish bo'yicha o'quv mashq o'tkazib olamiz. Tinimsiz tayyorgarlik mashqlari esa harbiylarni holat paytida muammoga qiyinchiliksiz yechim topishga chorlaydi. Zotan vatanimiz va elimiz posbonlari hamisha xizmatga shay, bizning himoyachilarimiz va qo'riqchilarimizdir.
Bu kiyimni kiyib yurish, bu formani kiyib yurish o'ziga yarasha mas'uliyat. Birinchi o'rinda vatan himoyachisimiz, keyin o'sha insonlarning hayotini saqlovchi shaxsimiz. O'sha davrlarda ham maktabga ketayotganimda yoki litseyga o'qishga ketayotganimda harbiy insonni ko'rib qolsam, o'sha joyda qo'lim bilan chest berib, salom berib o'tib ketar edim. Harbiylik kasbiga, harbiylarga bo'lgan mehrim, o'sha kasbga muhabbatim juda ham yoshlikdan jo'shurgan. Mana Xudoga shukr, bu kasbni xodimi bo'lishga muvaffaq bo'ldim. Oddiy insondan harbiy insonga aylanganingizdan keyin ko'chada yurganingizda, ishga kelib ketishingiz bor, yoki o'zingiz xizmatdan uyga ketayotgan vaqtlarimiz bor, o'shanda kuzataman, insonlar bari hurmat bilan qaraydi, faxr bilan qaraydi. Oddiy kelayotgan inson oldingizga kelib turib, o'zini to'g'rilab, salomlar berib, chiroyli bo'lib, hurmat qilib o'tib ketadi. Ayniqsa yosh bolalar, ba'zan o'zimda ham shunaqa holat bo'lgan, maktab yoshidagi kollej yoki litsey yoshidagi qizlar to'xtatib yo'lda. Opajon, assalomu alaykum. Sizning kasbingizni biz ham egallamoqchimiz. Nima qilsak bo'ladi? Qanday qilsak bo'ladi? Qayerda o'qishimiz kerak degan savollar beradi. O'sha paytda qo'limdan kelgancha qizlarga o'zim maslahatim beraman. Maktabda bo'sh vaqtinglar bo'ldimi, biror bir mashg'ulotga boringlar, biror bir tadbirda qatnashinglar. Iloji boricha kitob o'qinglar deyman. Bilim hech qachon keraksiz bo'lmaydi. Yoshlikda olingan bilim toshga o'yilgan bitik deydi shu. Bularga havas qilib men shu boshqarmaga kelganman. Bular menga shu faoliyatimni boshlaganimdan beri qo'llaridan kelgancha yordam berib keladilar. Nima so'rasam ham, qaysi yordam kerak bo'lsa ham, hech qachon yo'q demasdan o'zlarini bilganlarini yetarli darajada tushuntirib o'rgatib boradilar. Ularni qiziqqonliklariga, ularni har doim birinchilikda bo'lishlariga juda ham havas qilaman. Qaruvchilar va bu kasbning o'ziga xosliklari to'g'risida to'xtalibmizu, oz bo'lmasa suhbatdoshimizning o'zi haqida aytib, tanishtirishni unuta yozibmiz. Moxchehra Angren shahrida tug'ilib o'sdi. Keling, yaxshisi bu haqda o'zidan batafsil eshita qolamiz. Maktabni Angren shahridagi 4-chi umumiy o'rta ta'lim maktabida boshlaganman. 9 yil bilim olganman, u yerda imtiyozli shahodatnoma bilan tamomlaganman maktabimni 2012-yilda. Angren shahar akademik litseyiga ijtimoiy gumanitar fanlar, ya'ni huquqshunoslik yo'nalishiga o'qishga qabul qilinganman va o'sha yerda 3 yil ta'lim olganman ustozlarimizdan. Akademik litseyni ham imtiyozli diplom bilan tamomlaganman. Shundan so'ng oliy o'quv yurtlariga, harbiy bilim yurtlariga va akademiyalarga o'qishga topshirib ko'rganman, ammo o'qishga kira olmaganman. Lekin unda ham bo'sh vaqtim bo'lmagan, bo'sh yurmaganman, chunki men Angren shahridagi 21-chi umumiy o'rta ta'lim maktabiga yoshlar yetakchisi bo'lib ishga kirgandim. O'zimizni madaniyat markazlarimizda o'sha bolalik vaqtida, maktab chog'larida har xil ko'rik tanlovlarga ham qatnashib kelardi. Kuni kecha biz Vatan taraqqiyotiga mening hissam nomli shaharda bo'lib o'tgan tanlovda faxrli birinchi o'rinni oldi va viloyat bosqichida ham birinchi o'rinni olib, hozirgi kunda respublika bosqichiga ham chiqdi. Ishxonalarida ham ularda o'sha ma'naviyat va ma'rifat xonalari bor. Har juma kuni o'tkaziladigan ma'naviyat va ma'rifat darslarida, ma'naviyat mavzularida o'tiladigan soatlarda ham o'zi chiqib, bemalol gapirib, o'sha targ'ibotchilik ishlarini ham bemalol davom ettirib kelmoqdalar. Biz u bilan albatta faxrlanamiz. Tayyorgarliklarim natijasida 2019-yilda oliy o'quv yurtiga o'qishga kirdim. Baribir inson intilsa, oldiga qo'ygan maqsadiga, niyatlariga, orzulariga albatta erishar ekan. Hozirda Chirchiq davlat pedagogika institutining 4-chi bosqich sirtqi bo'limida tahsil olib kelmoqdaman, pedagogika va psixologiya yo'nalishida. Davlatimiz tomonidan yaratib berilayotgan shart-sharoitlar maqsadimga, niyatlarimga, orzularimga yetishishga sababchi bo'ldi deb o'ylayman. Hayot balandu pastliklari bilan insonni toblab pishitadi. To'siqlardan cho'chib orqaga qaytmay, dadil oldinga intilishda davom etish har kimning qo'lidan kelmaydi. Lekin Moxchehra o'z oldiga maqsad qo'ydimi, aslo orqaga qaytmaydi. Kerak bo'lsa, xuddi chumoli kabi yon tomondan aylanib o'tishdan cho'chimaydi. O'rta maktab va akademik litseyni imtiyozli diplom bilan tugatgan qizning 4 yil ketma-ket o'qishga topshirib, omadini sinab ko'rishdan qochmaganligi shundan dalolat beradi. Yigit kishiga 70 hunar, qiz bolaga 40 hunar ham oz deb aytishgan. Men ham juda ham ko'p sohalarga qiziqaman. Yoshlikdan sportga qatnashganman. Sportning taekwondo VTF yo'nalishi bo'yicha shahar va viloyat respublika miqyoslarida g'olib bo'lganman. Bundan tashqari stol tennisi, kurashga ham qatnashganman. Voleybol sport turiga ham qatnashganman. Harbiylar. Ular tartib intizomga rioya etuvchi.
mas'uliyatni unutmagan holda to'g'ri yo'ldan boruvchi. Ha, bo'ladi so'zlari o'rniga xuddi shunday to'ppa to'g'ri degan iboralarni tez-tez ishlatishni yoqtiruvchi. Shaxtam qadam bilan yuruvchi. Jiddiy, og'ir, bosiq va kuchli insonlar bo'lishadi. Buni qarangki, yigitlarga xos bo'lgan bu odatlar Mohchehrada mujassam ekanini hali uni ko'rmasimizdan oq sezib ulgurdik. Telefon orqali bo'lgan muloqotimizda xuddi shunday degan yoqimli ohang quloqimizga chalinishi bilan uning taqdirida yozilgani shu bo'lsa kerak degan xayolga borgandik. Biroq u nafaqat erkakcha shijoat va harakatga ega, balki ayollarga xos bo'lgan odatlarni ham eplaydigan zehnli qizlardan ekanini uning uyiga kelgan paytda tushunib yetdik. Adashmasam, bu o'rinda izohga hojat yo'q ko'rinadi. Mahallamizda bo'lib o'tayotgan barcha tadbirlarda o'zining faolligi, o'zining tashkilotchiligi bilan o'rnak bo'lib kelyapti. Har bitta bayramni o'zi ssenariyasini yozib, har bitta masalada juda bir ijobiy yondoshatdi. Hamma yoshlarimiz mana shunday bo'lsa qani edi deymiz-da endi. O'zimni qizimga ham mana shu qizimizda doim namuna qilib ko'rsataman. Onalari Mutabar opamiz mahalla faoli, nihoyatda bir o'sha mahallamizni ibratli oilalardan biri. Yarashtiruv komissiyamiz bor. Yarashtirish uchun bir turtki kerak bo'lgan paytda aynan o'sha ayoldan biz foydalanamiz. O'sha mahallani vijdoni deyshadi-yu. Shu Mutabar opa haqida biz xuddi shunaqa ta'rif bergan bo'lardik. Qizim yoshligidan havas baland edi. Bir jiyanim adalaxonada ishladi. Pensiyaga chiqqandan keyin menga bering shapkangizni, eski kiyimingizni menga bering deb olib kelib uylarga osib qo'yardi. Osib qo'yib, men opajon baribir men mana harbiy bo'laman, 7-sinf, 8-sinfda. Keyin 9-sinfdan Yulduz Abdullayeva degan qo'shiqchi bor, shuning leytenant degan qo'shig'ini aytib bizlarga xirgoya qilib beradi. Akalari ham avval kerak emas deb ma'qildi, bu qiz faqat onajon men mana shu kasbdan ma'qilaman deb. Endi farzandning o'zida shu ishtiyoq bo'lgandan keyin akalariga ham tushuntirdim-da. Biz boshqa yo'lga bursak, bu qizda bu talant bo'lib tursa, bolani o'ziga qo'yaylik dedim-da. Akalari ham mayli, dadasi ham. Sinim harbiy bo'lishiga qarshi bo'lgan sababi biz to'rtta o'g'il, bitta qiz bor. Unga qanaqasi harbiy bo'lar ekan deb hayron bo'ldik-da hammamiz. Epla olmaydi dedik-da, xullas. Oxirgacha bora olmasa kerak. Boshqa kaslar tanlagan. Borma deb turib yo'llarni qaytarganmiz. Keyin qarasak, olib ketyapti ozgina-ozgina. Keyin o'zimiz ham yordam berish boshladik ozgina-ozgina. Hozir qarshi bo'lganingizga afsuslanasiz. Ha, endi afsuslanamiz. Uyalamiz bir xilda aytib qolsa o'zi ham. Nimadan uyalasizlar? Ha, aka shunaqa qilgan edingiz desa, endi uyalib qolasizlar bir xilda. Ha, endi hozir kuyov tanlash masalasiga to'g'ri kelsa. Siz uchun qanday yigit ravo ko'rardingiz? U boshqalarga o'xshamaydigan qizda? Sening uchun ana shu savol rosa qiynaydi-da, lekin o'zi sportchi, harbiy, o'zi zo'r. Kuyovda ham zo'r bo'lishini xohlaymiz-da, sportchi, harbiy bo'lsa yomon bo'lmasdi, lekin o'ziga mos bo'lish kerak, o'zidan kuchliroq bo'lish kerak-da baribir. Kelajagimmi, ya'ni bo'lajak umr yo'ldoshimmi ham harbiy bo'lishini istayman. Chunki birinchi o'rinda kasbimni tushunadi. Mehnatimni nima ish faoliyat yuritayotganimni tushunadi. Meni tushunadi va o'sha eng muhimi vatanimizga naf tegadigan iymonli inson bo'lsa bo'ldi. Yigitlarga xos ishlarni biz eshitdik, yigitlardan a'lo darajada eplar ekan. Uyda ham shu. Oila ishlarichi, ayollarga xos bo'lgan pazandalik, dasturxon bezatish. Mana shu dasturxon bezatish bo'yicha birinchi o'rinda qaysi kenasini uyda yig'in bo'lsa, ana shu qiz boradi. Akalari kenalar xotinlar uchun maqmaydi. Mohi, ha, ertaga men gap qilaman. Senim, jonim kelgin deydi. Bo'ldi. Ana stol yasatishdi o'sha qiz qiladi. Ovqat qilish, nima, o'sha naqa bo'yicha yosh oilam. Pazandalik bo'yicha, tikish bo'yicha, mana ko'rpachalarni nima qilish, sirish, mana remont qilish, mana u erkak kishining ishini endi aytmagan. Mana bu endi yarim qop un bor edi, shuni olib chiqish kerak edi, desa, bolalar ha-ha degancha yugurib tushib borib ko'tarib chiqib keladi. Bu erkakning ishi, unaqa narsani bilmaydi. Erkaklar bajarolmagan ishlarni bajaribsiz, ulardan o'tib ketibsiz. Oilagacha vaqtingiz bo'ladimi? Uyda ham biror bir ish qilasizmi? Uyda hozir ota-onam bilan yashayman. Kelinoylarim bo'lardi. Kelinoylarim xizmat qilishib, shu uyda meni ish qilishimga qo'yishmasdi. Hozir ota-onam bilan o'zim turaman. Ish vaqtim 7-8 larda kechki payt tugaydi. Uyga kelaman. Uyga kelib turib, ovqat tayyorlayman.
uylarni tozaligiga qarayman. Undan tashqari ota-onamga sevgan taomini pishirib beraman. Duo qilishadi ular. Samsalar qiladi, salatlar qilib beradi. Ko'ngildan chiqarib, chiroyli qilib, bezaklarga ko'proq qiziqadi. Dasturxonimiz bezatishga hamisha yordam beradi. Kamkosini aytib turadi. Opa singildek bo'lib qolganmiz hammamiz. Jiyanlarni juda yaxshi ko'radi. Bizlarni yo'qlab boradi. Har oylik olganda, hamisha uylari sarimjon sarishda. Agar ko'rsatuvimizni shu yerda yakunlasak, chala yarim bo'lib qoladi. Qahramonimizni to'liq ochib bera olmagan bo'lamiz. Chunki uning iste'dodi bilan qiziqib, qirralari ko'p ekanini kuzatib bildik. San'atga bo'lgan ixlosi, vatanga shaydolik va onaga bo'lgan cheksiz muhabbat bilan uyg'un holda go'zal ma'no va mazmun baxsh etganki, buni eshitib sezish qiyin emas. Boshlovchilik qilishga qo'shiq aytib, maqomlar kuylashga juda qiziqaman. Ustozlarning qo'shiqlarini aytib, tadbirlarda vatan, O'zbekiston qo'shiqlarini kuylab chiqardim va vaqt o'tgan sari ustozlar orttirib, ustozlarim bergan yo'nalishlar bilan qo'shiqlar kuylab, hozirgi vaqtgacha kelib, mana 3ta mualliflik qo'shig'ini yaratdik. Ustozim Bahrom Jumanov o'zlari yordam berib kelmoqda qo'shiqlarni yaratilishida. Martlik fidoilik sizlarga xos, ulug' kasbingiz jismingizga mos, bu jasorat ajdodlardan meros. Siz el suygan posbon madadkorlarsiz, siz qutqaruvchi xalaskorlarsiz. El suygan posbon madadkorlarsiz, siz qutqaruvchi xalaskorlarsiz. Maqsad haqida gapiradigan bo'lsak, juda ko'p iliq gaplarni gapirishimiz mumkin. O'zimizni singlimiz, shogirdimiz bo'ladi. Uni serqirra ijodkor desak bo'laveradi. U mana qo'shchilik san'ati bo'yicha gapiradigan bo'lsak, yaxshigina ovozi bor. Estrada va milliy yo'nalishlarda yaxshi ijro qiladi qo'shiqlarni. Respublika miqyosida o'tkazilayotgan ko'rik-tanlovlarda yaxshigina o'rinlarni egalladi. O'ziga berilgan vazifalarni juda a'lo darajada bajaradi. Qo'shiqchilik deymizmi, harbiylik, matbuotda juda ham faol, juda harakatchan. Harbiy bo'lish orzu emedi, bisyor edi dilda umidim. Shukr bugun maqsadga yetdim, hamroh bo'lib ota o'g'iti. Harbiy bo'lish orzu emedi, bisyor edi dilda umidim. Shukr bugun maqsadga yetdim, hamroh bo'lib ota o'g'itim. O'tgan yili, ya'ni 2022-yilda qurolli kuchlar tizimiga kiruvchi tuzilmalar, ya'ni harbiy xotin-qizlar o'rtasida Tomaris izdoshiman ko'rik-tanlovi bo'lib o'tdi. Bunda O'zbekiston Favqulodda vaziyatlar vazirligi jamoasi nomidan 10ta ishtirokchi ishtirok etdik. Jizzaxning Forish tumanida bo'lib o'tdi. Faxrli eng namunali vazirlik nominatsiyasini qo'lga kiritib keldik. Yuragimda Tomarisdek shahdim bor. Vatan deya ko'ksi qalqon ahdim bor. O'zbekiston saroyim bor, taxtim bor. Tomarisizdoshman, tomarisizdoshman. Shu el, shu vatan erkin qiziman. O'zi xon, o'zi bek, o'zbek qiziman. Ahdidan qaytmagan tomarisizman. Tomarisiz doshman, tomarisiz doshman. Bizlar borki ona yurtga yovlar yo'l olmas. Vatan uchun jonim fido, hech jang tolalmas. G'arazli ko'z ko'rolmaslar omon qololmas. Tomarisiz doshman, tomarisiz doshman. Shu vatan erkin qiziman, o'zi xon, o'zi bek, o'zbek qiziman. Ahdidan qaytmagan tomarisizman, tomarisiz doshman, tomarisiz doshman.
Agar ta'bir joiz bo'lsa, Moxchehra Mingboyevani Favqulodda vaziyatlar vazirligidan tavsiya etishdi. Boshida yigitlardan yoki uzoq davr mobaynida ishlab tajribaga ega bo'lgan mutaxassislardan berishsa bo'larmidi degan xayolga ham borgandik. Lekin kun bo'yi Moxchehra bilan yurib, yoshlik shijoati, kuchi va mehnatini shu yurtga, elga sarf etishni niyat qilib erishayotgan. Bungacha ancha sinovli yo'llarni bosib o'tib, charchash nimaligini bilmagan. Bu borada yigitlardan qolishmaydigan, shijoatli, dadil, keyingi maqsadlari ham el-yurt orzu-niyatlari bilan hamohang bo'lgan o'zbek qizlardan biri ekaniga amin bo'lib havas qildik. Mana Saodat opa, kun davomida sizga o'z faoliyatimiz va qutqaruvchilarimiz uchun dovon hududida yaratilgan shart-sharoitlar haqida qisqacha bo'lsa ham tushuntirib bera oldim degan umiddaman, ularni yoritib bera oldim degan umiddaman. Qalay o'zingiz, bu havolarga ko'nikdingizmi? Sovqatib qolmadingizmi? Yo'q, biz ham xuddi sizlar kabi yurib o'rganganimiz uchun sovuq unchalik bilinmadi. Ayniqsa sizdek yaxshi ham suhbat bo'lsa, menimcha sovuq ham unchalik ta'sir qilmas ekan. Bir narsaga amin bo'ldim. Bizni qaruvchilarimiz vatanimiz posbonlarida bo'ladigan o'sha intizom, tartib, mas'uliyat degan narsalarni juda ham chuqur egallashgan. Shu bilan birgalikda o'ziga xos tomonlari mehr oqibat, insonparvarlik, insonga e'tibor degan bir tamoyillar ham ularda mujassam ekaniga guvoh bo'ldim. Qaruvchilarimiz o'z xizmat vazifasini sidqidildan amalga oshirib kelishmoqda. Endi biz harbiy xizmatchi faoliyatimiz shu insonlarni hayotini saqlab qolish, ularda tinchligi, omonligi, xonadonlariga eson-omon farzandlari, oilasi davrasiga eson-omon yetib borishini ta'minlash bu bizning asosiy maqsadimiz, burchimiz deb bilamiz. Moxchehra, bugun kun bo'yi bizga hamroh bo'lganingiz uchun sizga katta rahmat. Ishlaringizga esa omad tilaymiz. Aziz teletomoshabinlar, bugungi ko'ngil obodligi ko'rsatuvi orqali ozmi ko'pmi harbiylarning hayoti va faoliyati to'g'risida hikoya qilishga harakat qildik. Fursatdan foydalanib, barcha harbiylarni, ustoz va shogirdlarni 14-yanvar Vatan himoyachilari kuni bilan muborakbod etamiz. Sog' salomat bo'linglar.